Kommentlarni o'qib o'rtoqlar, shunaqa maza qilyapman. Bu safargi kommentni qaranglar. Zo'r скидка lar qilasizlar, boshqalarda bunaqa oyoq kiyim yo'q. Ey, yolg'on gapirmaysizlar. Premium качество larni скидка qilasizlar. Lekin sizlarda yana ham premium качество da oyoq kiyimlar bormi debsizlar. Bor o'rtoqlar. O'zi biza premium качество ni скидка qilib, скидка narxiga tushirib qo'ysak, sizlarga endi bu safar lyuks kopiyadagi oyoq kiyimlarimizni bitta ko'rsatib yuboray deymanda. Mana buni qaranglar. Lyuks kopiyadagi Laminta brendini oyoq kiyimlari. Bu videoni oxirigacha ko'rsanglar, har xil modelli oyoq kiyimlarimizni обзор qilib beraman. Bugungi обзор imiz aynan shu haqida. Ko'rsanglar bo'ladi. Brend vau. Chiqing, mana buni qaranglar qizlar, nima deyapti? Yaltirashini qaranglar. Rangichi qip-qizil. Sevdim buni prям. O'zini коробка larda mana shu yerga hamma ko'rsatayotgan обувь larim коробка larda keladi. Qorasini qaranglar. O'zimni aksim ko'rinyapti. Лакированный model, кожа li model. Bu yerda har xillardan olib kirib qo'yganmiz. Ranglarini ko'rib olsanglar bo'ladi. Oqi ham bor, qorasi ham bor, бежевый si ham bor. Undan tashqari ketdik, обзор ni boshlaymiz. Mana bu Ravigo brendini обувь laridan ko'rsanglar bo'ladi. Labutin. Aynan mana shundan o'zim kiydim va juda ham удобный. Har bitta tovarlarimizga alohida e'tibor bilan, did bilan olib kirib qo'yamiz. E'tibor berasizlar, bularning hammasi lyuks kopiyadagi oyoq kiyimlarimiz. Mana shu oxirgacha brendli tovarlarimiz. Qizim, mana buni qaranglar. Bu ham yangi kirib kelganda. Hammasi premium качество da birga bir lyuks kopiyadagi kirgan oyoq kiyimlarimizdan kelinglar bu yerga. Sarpa bob deysizlarmi, tug'ilgan kun deysizlarmi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar mana. Mana shu обувь larimizni bemalol olib ketsanglar bo'ladi mana bu qatorda. Vau. Qizim, mana prям bor. Shunaqa yengillikda kiribdiki, o'zim ham endi ko'rib xursand bo'laman. Brendni qaranglar, nima deyapti? Каблук larni qaranglar, мощный ligini, buni кожа sini, materialini aytmaysizlarmi? Вообще необычный lari kirib qo'yganda. Bularning hammasi, mana shu yerlarning hammasi коробка larda lyuks kopiyada kiradigan обувь larimiz o'rtoqlar. Bular bemalol boshqa joy bilan narxini solishtirib ko'ringlar. 100% bizada 1 barobar, даже 2 barobar ham arzon bo'lishi mumkin. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda har xil modelni обувь larimizdan, tepada baland каблук larimizdan bor. Modelni обувь larimizni ko'rsanglar bo'ladi. Xohlagan rusumdagi обувь larni faqatgina bizdan topasizlar. Lyuks kopiya deysizlarmi, скидка deysizlarmi, xullas hamma narsa bor. Aynan bu ko'rsatgan oyoq kiyimlarimga, sarpaga, tug'ilgan kunga, подарка ga, bu kimga berishga, xullas bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Ayniqsa sarpa bob oyoq kiyimlarimiz ham juda ham ko'p kelinlarimiz uchun ham. Xullas o'zlariga yoqqan narsani tanlab, Nishoyskiga kelib xarid qilib olib ketinglar. Xohlasanglar, доставка xizmatimiz ham mavjud. 12 ta viloyatga shoshlinglar.